Assalomu alaykum. Efirda Kozgu xabarlari. Ukrainaning 5 shahridan tinch aholini evakuatsiya qilish maqsadida Moskva 9 mart kuni soat 10:00 dan boshlab tinchlik rejimi e'lon qildi. Rossiya Kiyev bilan yo'nalishlarini va Ukraina tinch aholisi uchun bir nechta yo'nalishlar bo'yicha gumanitar koridorlar tashkil qilishni kelishib olishga tayyor. Уже обратились более 2 миллионов жителей Украины. Estado de Minas'ning xabar berishicha, Braziliya prezidenti Jair Bolsonaro rossiyalik hamkasbi Vladimir Putinni dunyodagi eng qudratli kishilardan biri deb atadi. Конференции Bolsonaro очень критически высказался о президенте Зеленском, а также заявил, что Бразилия сохранит нейтралитет в отношении России и ее лидера. Так, он отметил, что его страна не планирует голосовать за резолюцию ООН, осуждающую президента РФ Владимира Путина. АКШ давлет котыбы орынбосары Виктория Нуланд Украинада биологик тадқиқотлар объектлары мавжудлигини маълум қилди. Киев ва Вашингтон ҳозир у ерда топланган материаллар Россия ҳарбийлари қолига тушишига йўл қўймаслик устида иш олиб бормоқда. Сенатдаги эшитувлар вақтида Нуланддан Украинада кимиёвий ёки биологик қурол бор ёки йўқлиги ҳақида сўрашди. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron saylovchilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Rossiyaga hurmat bilan munosabatda bo'lishga chaqirdi. Biz rus va belarus xalqlari bilan muloqotni davom ettirishimiz shart. Shuningdek, ularning rahbarlari bilan ham va har doim Rossiyani davlat sifatida hurmat qilishimiz kerak deb Macronning so'zlarini keltirmoqda Figaro nashri. Mojaroning 15-kuni. AQSh markaziy josuslik xizmati rahbari yangi bayonot bilan chiqdi. William Burns'ning aytishicha, Putin poytaxt Kievni 2 kunda olmoqchi bo'lgan. U AQSh Kongressidagi tinglovda gapirgan. Kongress vakillarini ogohlantirgan. Burns'ning o'ylashicha, Putin hozir g'azabda va xavfsalasi bir bo'lgan. Xuddi shu bois ham u insoniy talofatlarga qarab o'tirmasligi, ikki karra kuch bilan Ukraina qurolli kuchlarini yakson etishga harakat qilishi mumkin. AQSh josuslik xizmati rahbariga ko'ra, Putin uzoq yillar davomida norozilik va ambitsiyalar o'tida yongan. Uch nafar o'zbekistonlik talaba Ukrainaning jang harakatlari kechayotgan Sumi shahridan xalqaro gumanitar tashkilotchilar shafeligida evakuatsiya qilingan. Ular avtobusda Lvov shahriga yuborilgan. Tashqi ishlar vazirligi endilikda asosiy e'tibor urush harakatlari kuzatilayotgan chekka hududlarda qolib ketgan vatandoshlarini olib chiqishga qaratilayotganini ma'lum qilgan. Vazirlik 8-9 mart kunlari yana 250 nafar O'zbekiston fuqarosi Polsha orqali olib kelinganini xabar etgan. Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida 3 fuqaroni yashin urdi deya xabar bermoqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmati. Ma'lum qilinishicha hodisa 9 mart soat 11:45 tumandagi Otkamar mahalla fuqarolar yig'inida kuzatilgan. Yashin urgan fuqarolardan biri vafot etgan. Yana biriga tibbiy yordam ko'rsatilib, ambulator davolanishga ruxsat berilgan. Uchinchisiga esa tuman tibbiyot birlashmasida malakali tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. Ukraina davlatchiligining himoyasiga internatsional brigada safida jang qilishga kelgan Ozarbayjon o'g'loni Chechenistonning prezidenti Ramzan Qodirovga murojaat qilib, uni o'z millatiga xoinlikda aybladi. Ukraina xalqini dastaklamaya chaqiraman. Obrashayesh Kadirovu, s kakih por predatel svoyego naroda imeyet pravo obrashatsya k narodnomu izbranniku? Zamechu, chto k narodnomu, a ne stavlenniku Putina, который отправил своих кадыровцев на смерть. Твоя храбрость только на словах, как и твоя честь. А украинский президент вместе со своим народом. Ахмат не сила, Ахмат в гробу. Аллах рахмет алясин. Да здравствуй, Чкирия. Саграйлес гиар. Слава Украине. Герой, слава! Сізлер білян Козгуда Чарос Урозбахова болды. Бізні кузатышта давам етін.